O'rab ishda qo'yni narsinda, qo'ylar ko'rsatni. Yer. Hurmatli Instagram obunachilari, bugundan xudo xohlasa 24 aprel, hafta kuniga, payshanba kuni bo'layotgan video syomkamiz. Bugundan xudo xohlasa narxlarni kecha kundan ham tushirishga harakat qilamiz. Nimaga? Chunki qo'ylar soni ko'p, serob, xudo xohlasa bu saroyga, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'iga juda ko'p qo'y keladi. Eng arzonlarni, eng qulay narxdagilarni sizlarga taqdim etib boryapman. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Soni 24 dona, akalar, yosh oyligi 5-6 oylik atrofida qo'zi qo'chqorlar, bari qo'chqor, ichida pichma, axta sovlig'i yo'q, akalar. Bo'ybasiga keladigan bo'lsak, 65 ga olaverasizlar, 65 plus 65 ga olaverasizlar. Holat ideal, sifati zo'r, sog'lom, o'ynoqlab turgan, tanjon tozasini olaman degan akalarga сразу tavsiya qilib ketamiz, akalar. Hamma qo'chqorni olaman deganlarga, akalar, 2 million 700 ming so'mdan доставка sini Samarqandgacha бесплатно qilib yetkazdirib beramiz. Endi bizni 24 taga olishga imkoniyatimiz yo'q u. Bitta olmoqchiman, to'rtta olmoqchiman, beshta olmoqchiman degan aka ukalar uchun ham diqqat bilan eshitib turing. Оптом narxda 2 million 700 ming so'mdan tanlab-tanlab olavering. Hammasiga bir joyga olaman deb qolsangiz, akalar, 24 tasini yana ham o'tib beriladi aytilayotgan ekan. Ekrandagi telefon raqamiga aloqaga chiqinglar, akalar. Holati zo'r, anaqa sifati yaxshi, arzon qo'chqorlar olaman desangiz, aka, bizni kanalga obuna bo'lib qo'ying. To'liq videosi Ismoil Uz YouTube kanalida o'tib bemalol ko'rishlaringiz mumkin, akalar. Eng arzon narx bizda bo'ladi, shuning uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang.